Assalomu alaykum qadrli YouTube ahli va bizni kuzatayotgan obunachilarimiz. Mana Xudo xolasa stol chiqarishni ham boshladik. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Aloqa telefonlarimizni eslatib o'tamiz. O'sha burchakda devorda yozilgan. Amaliyotga kelgan, stanok olaman deb kelganlar, amaliyotda ish bajaryapti Xudo xolasa. Akamiz o'zimizni Farg'ona viloyati Bo'yla tumanidan. Aka? Nima? Ma'lumot o'zingiz haqingizda. Shu bizlar mana shu stol o'rganib keldik. Xudo xolasa hunardor. Yaxshi ishlar qilib niyatimiz. Xudo xolasa stanoklarimiz ham yasalish jarayonlari davom etyapti. Xudo xolasa zakaz beraverasizlar. Telefon raqamimizni ko'rsatib ketaman. Mana shu bizning telefon raqamimiz Dima Inventor brendi ostida. Bu yerda Xorazmdan kelgan mehmon stanokga tayyor Xudo xolasa bu akamizni. Faqat tajriba qilib ishni mukammal o'rganish uchun amaliyotda turibdi aka. Farroq aka ismi. Farroq aka YouTube ahliga. YouTube ahliga hammaga omad. Hammaga salom. Xorazmdan keldik yana stanok olishga. Salom olinglar ishlatinglar, oilaviy biznesatinglar, daromad topinglar. Ishlarga omad aka. Xudo xolasa. Mana bukilgan materiallarimiz jami 55 komplektga zagadokka qilganmiz. Bular hozir o'rganish jarayonida, Xudo xolasa bu yerda har xil fasonlar. Mana o'sha chiqarib turgan stanogimiz, har doimgi stanogimiz. Bunga yana qo'shimcha qilganmiz, telefon qilasizlar, Xudo xolasa. Yangi fasonlarda bombasi bor Xudo xolasa. Ma'lumot beramiz bu haqida. Chiroyli dizaynlar tuzdik. Hozir bu yerda videoga olmay turaveray hozir. O'zaro raqobat degan narsa bor. Bu yerda stanok qiladigan ustalarimiz, Xudo xolasa stanoklar yana bitayapti. Sinash jarayoni ketyapti. Bu yerda endi Xudo xolasa mana ko'cha qoplash jarayoni ketyapti. Ana bu do'stimiz Samarqanddan kelgan. Aka Samarqand qayerdan? YouTube ahliga. Urgutdan. Urgutdan keldingiz aka. Ha. Ishlar qalay ketyapti aka? Ma'lumotlar yetarli darajada bo'layaptimi sizga? Zo'r, Xudo shukr. Ha, yaxshi. Sizlarga rivoj tilaymiz. Xudo xolasa bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzillarni eslatib o'taman. Farg'ona viloyati Bo'yla tumani, Kamar qishlog'i, Mo'ljal 3-chi maktab ro'parasida. Точно lokatsiyamiz 3-chi maktabga yaqin. Murojaat qilaverasizlar. Stanoklarni turidan qilib beraveramiz. Bizda o'sha o'zi standartimiz mana shu katta stanok, yana qo'shimchalari bor buni. Bundan tashqari anaqa mini stanoklar ham yasaveramiz. O'sha oldingi videolarda ko'rsatib o'tyapmiz videolarda. O'sha mini stanoklarda. Bizda o'sha chiqarib turgan dizaynlar har xil o'sha stanoklarda ham turi bor. Stol-stollarda ham turi ko'p. Hozir yana 6 dizayn qo'shganmiz. Ular haqida ham to'liq ma'lumotlar berib o'tamiz. Aloqa telefonlari o'sha devorga yozilgan nomerlarga bemalol telefon qilaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat, hammaga sog' bo'linglar.